Tadbirkorlik aholining turmush farovonligi, daromadini oshirishning eng ishonchli va samarali yo'llaridan biri. Surxondaryo viloyatining Denov tumanida birgina o'tgan yilning o'zida 156 ta loyiha amalga oshirilib, 1,5 mingdan ziyod ish o'rni yaratilgan. Hududni kompleks rivojlantirish dasturidagi bu yilgi rejalar ham salmoqli. Unda xorijiy kapital ishtirokidagi korxonalarga alohida urg'u qaratilgan. Denov tumani viloyatining sanoat, qishloq xo'jaligi, xizmatlar ko'rsatish sohalarida yaxshi ko'rsatkichga ega hudud sanaladi. Dastur doirasida hududda o'tgan 2021 yilda 156 ta loyihalar ishga tushirilib, 1,5 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Xorijiy investorlar tomonidan ham bir qator loyihalar amalga oshirildi. 2021 yilda 33 ta loyihada 49 million 600 ming AQSh dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya hamda xorijiy kredit liniyalaridan mablag'lar o'zlashtirilib, bugungi kunda 33-ta yirik loyihalarimiz amalga oshirildi. 2022 yilda ham ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish maqsadida 150-dan ziyod 2 trillionga yaqinroq loyihalarimiz ishga tushirish natijasida 2,5 mingdan ziyod ish o'rinlari yaratishni o'z oldimizga maqsad qilib olganmiz. Tumanda sanoat, ishlab chiqarish va mahsulotlarni qayta ishlashga ixtisoslashgan korxonalar faoliyati ham investitsiya dasturi doirasida qo'llab-quvvatlanmoqda. Misol uchun umumiy qiymati 1 million dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar kiritilib, chips mahsulotlari ishlab chiqarish loyihasi amalga oshirildi. Ayni paytda mazkur korxonada 30 dan ortiq mahalliy aholidan iborat fuqarolar ishga joylashtirilgan. E'tiborlisi, ularning aksariyatini xotin-qizlar tashkil etadi. Mahallamizda mana shunday korxonalar ochilganidan juda ham xursandmiz. Temir daftarga kiritilgan ayollarimiz, kam ta'minlangan ayollarimiz mana shu korxonada ishlab o'zlarini faoliyatlarini ko'rsatib yurishdi. Ishlarimiz juda yengil. Hamma uskunalarda biz kompyuter orqali boshqarib ishlaymiz. Ma'lumki, investitsiya siyosati milliy iqtisodiyot, tarmoqlar hamda hududlar rivojlanishi bilan uyg'un bo'lsagina kutilgan natijaga erishish mumkin. Kunga boqar hamda gigiyenik vositalarni qayta ishlashga ixtisoslashgan mas'uliyati cheklangan jamiyatida olib borilayotgan ishlar yuqoridagi fikrimizga asos bo'ladi. Ushbu loyiha ham tojikistonlik investorlar tomonidan amalga oshirilgan bo'lib, 1,5 million dollar evaziga Turkiya davlatidan texnologik asbob-uskunalar olib kelingan. Hozirda loyiha doirasida asbob-uskunalar o'rnatish ishlari yakunlanib, o'z faoliyatini olib boryapti. Tadbirkor Ulug'bek Qobilov aslida uzumchilik bilan shug'ullanib keladi. Sohani rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor tufayli uzumni qadoqlash uchun yangi ishlab chiqarishga asos soldi. Ya'ni investitsiya dasturi asosida loyiha qiymati 1,5 milliard so'm bo'lgan yashik mahsulotlari ishlab chiqarishni tashkil etdi. 600 gektar bizda uzum bog'lari bor. Shunga o'zimizni fermer xo'jalikni yana ham rivojlantirish uchun o'zimda bir g'oya paydo bo'ldiki, mana shu uzumni eksportga chiqarish uchun bizga qadoq masalasida o'sha yashiklarda ehtiyoj borligini hisobga olib, plastmassa yaxshi chiqarishni yo'lga qo'yganmiz. Seximizni ishlab chiqarish quvvati bir sutkada 24 soat ishlaydigan bo'lsa 2000 donagacha yashik chiqaradi. Tumanda qishloq xo'jaligi sohasida ham qator investitsion loyihalar amalga oshirilmoqda. Misol uchun, Totuvli mahallasida joylashgan jami 4 gektar yer maydonida Deno Sharq mo'jizasi mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan umumiy qiymati 11 milliard 220 million so'mlik poliz mahsulotlari yetishtirishga mo'ljallangan yangi zamonaviy issiqxona majmuasi olib kelinib o'rnatildi. Pomidorlarimiz birinchi, ikkinchi hosillarini uzdik. Bolgarimiz xudo xolasa bir 10 kun, 15 kunda chiqib boshlaydi. Birinchi, ikkinchi terimlar ichki bozorda o'zimizning mahalliy xalqimizga arzon mahsulotda yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Keyinchalik chet davlatlarga, qo'shni Tojikiston, Qozog'iston, Rossiya davlatlariga ham eksport qilish niyatlarimiz bor. Kelajakda sitrus mevalar yetishtirishni rejalashtirganmiz. Albatta, vohada davlat dasturi doirasida belgilab berilgan ishlar ko'lami jadallik bilan keng quloch yoyib bormoqda. Qaratilayotgan e'tibor va berilayotgan imtiyozlar, imkoniyatlar samarasi yuqorida ta'kidlaganimizdek, eng birinchi navbatda aholi turmush sharoitida namoyon bo'lsa, xuddi shu kabi mamlakatning jahon miqyosidagi ijtimoiy-iqtisodiy o'rnining ortishiga ham bevosita xizmat qiladi.